necha atrofida kelishib qolamiz. 7800 dollar. Qanchaga bermadingiz? 7200. Temir gaz balonmi? Temir gaz balon. Afirmativlarda muammosi yo'qmi? Qani o'rningizga bir arzon bo'lsin. 10-20 rahmat, salomat bo'ling. 10-20. $7000 kam bor. Balandlarda muammosi yo'qmi? 6600 dollar. $100 so'rayapman. Berdingizmi? Telefon raqamingiz? Assalomu alaykum aziz muxlislar. Mana birinchi Changan Labo avtomobilimiz 2014 yilda ishlab chiqarilgan. Kraskasi toza. Aka motorlari yaxshimi? Motor avtolemaydimi? Yo'q. Xadavoylari yaxshimi? Yo'q. Nech tonna yuk ko'taradi? 2 tonnami? 1.5 tonna. 2 tonna yozib qo'ygan bu yerda. Ha, yozib qo'ygan xolos, ha. Kubasi qancha bu? Qanaqa kubasi? Mana hajmi 270 ga 1.5 ha. Balonlari o'rta holatda. Bu gazmi, benzinmi? Gaz ham benzin. Ham gaz, ham benzin. Temir gaz balonmi? Ha, temir gaz balon. Nechtalik? 2 ta. Qancha yuradi? 2 ta 40 talikda. 250 km. 250 km yuradi, ha, yuk bilan. Super konditsioner bor, super salon. Rul oddiy rul, mexanik rul. Karokkalarda muammosi yo'qmi? Yo'q. Qancha yurgan yo'li? 150 ming yurgan. Qancha deyapsiz aka? 8.5 ming dollar kami bor. 8.5 ming dollar kami bor, 7 mingga berasiz. Yo'q. Qancha atrofida kelishib qolamiz? 7800 dollar. Qanchaga bermadingiz? 7200ga. 7200ga bermadingiz, 7300ga bering. Xaridori na? Yo'q. Oxirgi narxi 7800 dollar. Telefon raqamingiz? 93-li. 231. 231. 0060. 0060. Rahmat, salomat bo'ling. Navbatdagi yuk mashinamiz 2014 yilda ishlab chiqarilgan. Aka, kraskasi qayerda bor? Oldi buferda bor, orqa yuk xonasida. Oldi buferda bor, orqa yuk xonasida bor, ha? Motorlar yaxshimi? Motor 69 ta, yangi. Motor hadovasi yaxshimi? Hadovasi. Motor avtol yemaydi. Balonlari o'rta holatda. Ha, o'rta holatda. Qancha yuk ko'taradi aka? 1 tonna bularniki. 1 tonna yuk ko'taradi, ha? Prostoy salon, ya'ni oddiy salon. Konditsioner yo'q. Zadniy mos korobkasi ovoz yo'q? Yo'q. Hozirroq ovoz bo'lsa aytavering. Yurgan yo'li? Yurgani 100 ming bo'ladi, 100 mingdagini. 99958 km. Qancha deyapsiz narxini? Narxi 8.5. 8.5 ming dollar, 7.5 mingga berasiz. 8 ming dollarga berasizmi? Arzonroqqa kelishamizmi? Benzinmi, gazmi? Benzin, gaz. Temir gaz balon? Temir gaz balon 80 talik. 80 talik, bitami, ikkitami? Bitta. Necha kilometr yuradi? Bitta zapravka bilan 200 km yuraveradi, ha? Qancha atrofda kelishib qolamiz aka? Arzonroq. 7.5. 78. 7.5 mingga. Yo'q, xaridori bor. Yo'q, 78ga beramiz. 7600, 200 dollar so'radim. Bering qo'lda, qo'lda bering. 72 ga berganmi, 78. 7700 dollarga bermadingiz, 7800 dollarga berasiz. Telefon raqamingiz? 97-li. 252. 62-37. 67-37. Rahmat, salomat bo'ling. Navbatdagi Damas 2 avtomobilimiz 2012 yilda ishlab chiqarilgan, 5% kraskasi bor. Balonlari o'rta holatda. Aka, motorlari yaxshimi? Yaxshi. Avtol yemaydimi motor? Hadovasi yaxshimi? Muammosi yo'q, ha?
agar muammosi chiqsa narxdan o'tib berasiz. Zadniy mos karobkasi? Zo'r. Zo'r, lekin ozroq ovozi bor. Qancha ovozi bor? 5% zavodskoy gulxo ovozi bor. 5%? Ha. 15% deng, to'g'risini aytavering. Yurgan yo'l toza? Toza, toza. 211924 km, ha? To'g'ri. 15% zadniy mos karobka. Ovoz bor. Yo'q, jamnaqa emas. Narx qancha? Ha? Narxi. Narximi? Ha. Narx 7000. 7000 dollar kam bor. Balaroq emasmi? 7000. Boshqa viloyatning raqami? Avtomatlarda muammosi yo'qmi? Temir kasbalon. Zakolat bersak qolgan notarisi personalisi. Notarisda to'liq narxini, to'liq pulini naqd berishadi. Xo'p, qancha atrofda kelishamiz? 6.5 ming atrofida kelishamizmi? Qo'li bering, qo'li bering. Xaridorlar bor. 6.5 ming. Qanchaga bermadingiz? Qanchaga bermadingiz? Aytavering. 67 ga beraman. 6600 dollar, sizdan 100 dollar so'rayapman. Berdingizmi? Telefon raqamingiz 212 97 212 3131. Rahmat, salomat bo'ling. Navbatdagi Damas avtomobili 2012 yilda ishlab chiqarilgan. 30% kraskasi bor. Balonlari o'rta holatda. Aka, motorlari yaxshimi? Motor avtol yemaydimi? Haydovchisi yaxshimi? Muammosi yo'q-a? Zadniy mos korobkasida qancha ovoz bor? Mosda demak, qancha, 30%mi? 20% ovoz bor-a. Zadniy mosdachi? Korobkada ovoz yo'q? Yurgan yo'li 406012 km. Narxini qancha deyapsizlar? 6.5 ming kami bor. 5.5 mingga berasiz. Temirmi gazbalon? Temir gazbalon. Qancha atrofda kelishamiz? Qanchaga bermadingiz? Naqd gapiringchi. Halollar. 6000 dollarga bermadingiz, menga berasiz. Xaridorlar bor. 6050 dollar. 50 dollar qo'shdim. Naqd qo'shdim. 6100 ga berdingiz-a? Qo'lni bering. Qo'lni bering. 6100 dollar. Xaridorlar bor. Naqd pul bo'yicha gaplashishadi. Muammosi yo'q. Balki bugun sotarsiz. Qanchaga berasiz oxirgi narxi? Endi muncha oldin bo'lib bo'lmaydi-ku endi. Demak, bo'ladigan narxi? Qancha? Ayting. 6.5 balam. O'zgina o'tib beraman. O'tib berasizmi? 6200 ani. 100 dollar qo'shdim. 200 dollar so'rayman, 6300 dollar berdingizmi? Berdingiz-a? Berdingiz. Telefon raqamingiz? 94. 94. 303 64 44. Rahmat, salomat bo'ling. Navbatdagi Damas avtomobili 2008 yilda ishlab chiqarilgan. Kraskasi toza. Balonlari yangi holatda. Aka, motorlarda muammosi yo'qmi? Yangi qilingan motor. Motor yangi qilingan, avtol emaydi-a? Haydovchisi yaxshi. Zadniy mos korobkasi. Nechi foiz ovoz bor? 5% ovoz bor. 5%, mas to'g'risini aytding, 15% ovoz bor. Ha, 15% ovoz bor. Asli 20%, ha? Yo'q, janchalik. Aka, nega sarafan kiygizib qo'ydingiz bu mashinaga? Hamma ko'rib olsin deb. Yo'q, sarafan nega kiygizib qo'ydingiz? Sizni hamma ko'rib olsin deb kiygizib qo'ydim-da. Ha, yurgan yo'l? 450. 450 ming 435 km, ha? Qancha deyapsiz narxini? 6.5 ming dollar kam bor, 5.5 mingga berasiz. Temir gaz balon, ha? Qancha atrofda kelishamiz? 6.000 atrofda. 6.000 atrof, qanchaga bermadingiz? 59 ga bermadim. 5.900 dollarga bermadingiz, 6.000 ga berasiz. 50 dollar emas, 100 dollar qo'shdim. 6.000 ga berasiz, ha? 6.000 ga berasiz. Xo'p, deng, qo'lni bering. 6.000 ga berasiz. Qancha qo'sha? Naqd. Xaridorlar bor. 6000, ha? 6000 yozib qo'yaman. 6000 yozib qo'yaman. Telefon raqamingiz? 90li. 90li? 275. 275. 275 75 35. 75 35. Navbatdagi Damas avtomobili 2015 yilda ishlab chiqarilgan. Kraskasi toza.
Aka motorlar yaxshimi? Motor avtol yemaydimi? Avtol yemaydi. Mos dovsh yo'q. Balonlar o'rta holatda. Yangi balonlar. Balon yangimi? Qayda yurgan bu balon? Eskiga o'xshayapti. Yangi balon. Zadniy mos korobkasida necha foiz ovozi? Ovoz yo'q umuman. Umuman ovoz yo'qmi? Yurgan yo'li 306573 km. Narxini qancha deyapsiz? $7800. $7800 kami bor. Kami bor. Ahro, nardan sizga aytib qo'ydim. Temir gaz balonmi? Ha, temir gaz. Temir gaz balon. Afromatlarda muammosi yo'qmi? Yo'q, hech qanaqa muammo bo'lmaydi. Xo'p, narxini narx qancha atrofiga kelishamiz? 6.5 atrofiga kelib qolamiz. Yo'q. Qancha atrofiga kelishamiz? 7.5 atrofiga kelamiz. 7.5 qanchaga bermadingiz? 72 ga bermadim. $7200 ga bermadingiz, 7300 ga berasiz. Qo'li bering. Qo'li bering. Naqd savdo ustida turibsiz hozir. Yo'q, xaridori bor. 7300 ga. Xaridor, men faras qiling, men xaridorman. Men o'rnimga baribir xaridor chiqadi. 7300 ga bo'lmaydi. 7400 gacha. 7400 sotib bo'ladi. Bo'ladi, telefon raqamingiz 94li. 94li. 508. 508 1020. 1020, rahmat, salomat bo'ling.